مبارک روزی هتا نورغون کیشی تتقون قلندی. 17 ایون چاینا آی توری برگن خبرده بلدرلشه خطای رژیمی قشقرده روزی هتنان هارپی کنی بلن هتنان برینجی کنی یوزلیگن اویغورلارنی تتقون قلغان. خبرده خطای رژیمینن روزی هت کنی بونچ کب اویغورلارنی برلا وقتی تتشینن سببی فقطلی اویغورلارنن هت کنی اندیدار ارقلق تقان و دوست برادرلرگه هتلیق تبریک اوچوری یوللغانلیقی باهانه بولغانلیقینی. تتقون قلینغانلار ایچیدیکی بیر کیشینین جریمانی ایلینغاندن کیین بو خیلدیکی اوچورنی یوللماسلیققا کفالتنامه یازدوروب قویوب بیریلگانلیقینی بیراق بیر بولوک کیشینین تیخچی قویوب بیریلمگانلیقینی قویوب بیریلگانلار تیار اوچورنی یوللغوچولار ایکانلیقینی قویوب بیریلمگان کیشیلر بولسا تبریکلاش سوزینین اصلی تکستینی یازغوچولار ایکانلیقینی آشکارلدی Qashqar, Korla, Xotan, Aqsu qatarlıq rayonlardan egallangan uçurlarga asaslanganda, Xitay rejimi bu yil Sharq Turkiston xalqining öz ara hetlab berish kelish qilishini cheklaganligi, aksiga ruzi het bilan birga kelgan Tangzongzi chog'inini tabriklab, banshir pishirib yeyishni tashabbus qilganligi ma'lum bo'ldi. Turkiya Antarktikaga ilm-fan markazi qurdi. 17 iyun Türkiye Avaz Radyosu xabarda bildirilishicha Türkiye Cumhuriyeti Cumhur Reisi Recep Tayyip Erdoğan ommaviy ortaqlashish torbeti Twitter sahifasida bu haqda e'lon qilgan bayonotida mundaq dedi. 2019 yili Antarktikaga ilm-fan markazi quramiz. Türkiye bu ilm-fan markazi sayesinde dunyo bo'yicha Antarktika to'g'riliq so'zi o'tadigan 30 davlatdan biriga aylandi. Endi vaqt ulug'var nishonlarga yetib, Turkiyani texamo qudrat topquzish vaqtidir. Erdoğan Twitter sahifasida Antarktikaga ilm-fan markazi quramiz degan temada hambahirlashgan videoda Turkiyadan 40 olimning Antarktikaga berib tadqiqot olib borganligi Antarktika kelishimi Madrid kelishimi loyihasining Turkiya Buyuk Millat Majlisi tomonidan tasdiqlanganligi Turkiya Fan Texniki Tadqiqot shirkati tomonidan Qutuq chaqiriq markazining ishga kirishtirilganligi eskertildi. 6-chi boshlig'ini strategik sektorlar ve yenilikçi üretim olarak tespit ettik. Bilim, teknoloji, Ar-Ge konusunda başlattığımız çalışmaları milli teknoloji hamlesiyle yeni bir boyuta taşıyacağız. Araştırmacı yetiştirmeden Ar-Ge desteklerine kadar pek çok alanda yeni programları devreye alacağız. Antarktika'da kuruluş hazırlıklarını başlattığımız Türk bilim üssünü önümüzdeki yıl faaliyete açıyoruz. İmalat sanayimizin daha yüksek katma değer üreten, küresel rekabet gücü kazanmış bir yapıya dönüştüreceğiz. Kamunun ihtiyaç duyduğu ürünlerin ülkemizde yüksek yerli katkıyla üretilmesini sağlayacak etkin bir mekanizma kuracağız. Yerli... Hed faaliyetinde adam bomba hücumu yüz verdi. 17 iyun Qırım agentligi bergan xabarda bildirilishicha Afganistanın Nangarhar vali mahkemesi bayonatchisi Ataullah Hongyan bayonot berib, Nangarhar viloyatinin Rudat nahisida urush to'xtatish e'lon qilinib, Taliban bilan davlat xavfsizlik kuchlari hetlashish marosimi o'tkazayotganda odam bomba hujumi yuz berganligini. Hujumda fuqarolarni o'z ichiga olgan 20 kishi hayotidan ayrilib, 16 kishi yaralanganligini, marosimga fuqarolarning ham qatnashganligini bildirgan. Xabarda yana Afg'oniston prezidenti Ashraf G'ani 20 iyun kuniga qadar Talibanga qarshi vaqtliq urush to'xtatish e'loni qilinganligi, Talibanmi ro'zi hayit ichida 3 kunlik urush to'xtatish to'g'riliq qaror chiqarganligi, biroq voqeaning ikki taraf urush to'xtatish mazgili ichida yuz berganligi bildirilgan. O'zbekiston Islom madaniyat markazi qurilishi boshlandi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev bilan O'zbekiston dini ishlar idorasi raisi Osmonxon Alimov Islom madaniyat markazi qurmoqchi bo'lgan o'rinni ziyorat qildi. Madaniyat markazining kelgusi nishoni bo'lsa, maxsus O'zbekistonda o'tgan dini o'lima, tarixiy shaxslar O'zbekistonning qadimki va hozirgi davrlardagi Islom dinining gullanish va tushkunlish holati, O'zbekistonda selingan dini madaniyat tusini olgan har sohadagi qurilish, ilm-fan, O'zbekiston xalqining diniy turmushi qatorliqlarini tadqiq qildi ekan.